siz bizni ichimizdan chiqqan najosat bizni o'zimiziki bo'lsa ham nafratlantiradi hidiga chidolmaysiz bugun man aytmoqchi bo'lgan masala musulmon uchun ana shundoq najasdek nafratlanadigan bir ish u ham bo'lsa qimor aroq ichgan odamni ko'rsak kayfiyatimiz buziladi mana u fahsh ishini qilibdi ushlab olishibdi zino bilan desa jirkanamiz o'sha odamdan soqoli kindigiga tushsa ham uzr deb so'rayman bugun moda qilib olganlar ham borda sunnat o'laroq emas haligi ishlar eshitsak haligi insondan nafratlanib qolamiz ey olloh shu ishni qilbdimi deymiz lekin qimor o'ynar ekan desa yaxshi ish qilmas ekan deymiz xolos aslida haj bilan namozning farzi bir xil bo'lgani kabi aroq bilan qimorning ham gunohi bir xil zinoniki ham shu folbinni gunohi ham xuddi shu qimornki bilan barobar ba'zida alhamdulillah deyman odamlar yaxshi ish qilmabdi deganini sababi bizni yurtimizda u darajada qimor mashhur emasda ba'zi bir davlatlar bora ruxsat berib qo'ygan qimorxonalar ochib qo'ygan shu bilan tijorat qiladi shu bilan maza qiladi shu bilan foydalanadi olloh asrasin bo'lmasin bizni yurtimizda man hozir qonunlarni ham o'qib chiqdim bizni o'zbekistonni qonunida qimorxona ochish taqiq shuni ochganga uh, ma'muriy ham bor jinoiy ham javobgarlik bor ekan alhamdulillah shuin uchun bizda mashhur emas lekin ba'zi bir atrofdagi davlatlar shuni hozir ochmoqchi chunki orqasida katta foyda bor deyapti foydasi qurib ketsin buni bu foyda bo'lib ko'rinadi shariatda man qilingan narsalar borku o'rganib chiqing foydasi bor inson uchun foyda bo'lib ko'rinadi aroq ichishda ham foyda bor astag'firulloh ai vatuilay buni yana domla nimaga unaqa demayapti deyapti demanglar qur'onni o'zi ham aytgan qaysi ma'noda inson go'yoki bir narsadan uzoqlashadi mast qiladida o'zini haligi g'ussadan uzoqlashaman deydi agar harom narsa to'liqda yuzda yuz zarar bo'lganda odamlar o'zi qilmasdi zinoda ham rohat bor lekin harom <tok> inson ham kayf qiladi lekin harom demak alloh taolo man qilgan narsani tagida qaysidir ma'noda insonni hayotiga manfaat bordak tuyuladiyu o'shanga o'zini talpinadi qimorda ham shunday qimorda lo'nda lo'nda beli og'rimaydi mardikorlik qilmaydi pul yutib olsa uy olib olsa moshina olsa yomonmi yaxshida <laughs> ana shu uchun odam talpinadi lekin qimor o'ynab kasal bo'lib qolganda edi qimor o'ynab o'sha şey joyda bir baloga uchraganda edi o'zi shundoq ham qilmasdi odamlar ana shu ma'noda harom qilingan ishlarni tagida qaysidir ma'noda insonni tabiatiga yoqaydigan bir foyda bo'lganligi uchun ham alloh taolo shuni sinab bizga harom dedi